Assalomu alaykum. Animatsiyalar kelibdi, короче. Birgalikda sizlar bilan birgalikda shularni open case qilamiz. 50 50. 9 ta amalga tushib qolsa, drift qilaman borib. Bir ikkita marta bo'lsa ketdi. Almazlarim ketyapti almaz. Voy jala. Shuni yoqsam bilarman. Ikkinchi попытка. Oxirida tushsa kerak. Uchinchi попытка уже. To'rtinchi попытка. Beshinchi попытка. 199 taga endi aylantiramiz. Oltinchi попытка. Yettinchisi. To'qqizinchisi. To'qqizinchisi beravergan. Заебал qildi. Endi klon набор larini tushunamiz. Shu to'rttalikni. Bu oson tushmasligi aniq. O'g'ildirishga jekpot. Maydalar qachonga tushadi? Bittasi tushsin bo'lmasa. Bitta tushdi. Ikkinchisi ham tushdi. Uchinchisi ham tushdi уже. Ofisni tushiraylik sarig'ini. Sarig'i tushsin ey. Заебал уже. Sariq вообще tushmadi. Tushdi. Bo'ldi, tugatdik buni. 300 ta yil qo'yibman. Nima almashtiradi? Нихуя almashtiradi. Xo'p. 99 olaylik. Набор dan hammasi olingan menda. Oldim, bularni ham. Oldim, короче, hammasini. 192 ta oshib qoldi. Bu kelganda ham. Yo'q, buni ham olish kerak. Ko'p narsalar ketdimi Free Fire'ga? Bu ham oxirida tushsa kerak. Taxmin qilaman, oxirida tushadi. 69 talikda chiqib qolsa kerak. 99 talikda, 199 talikda hech bo'lmasa. 399 talikda tushsa, yo'q, tushdi. 399 ta va 699 taga mashinani oldim. Kerak emas mashina. Futbolkalar ketdimi? Ashqalon patinka berib yubordi. Shortiga berib yubordi. Yana shortiga berdi. Yana futbolka. Yana futbolka. Yana futbolka. Daqiqa skinlar ketdi, yana futbolka. Shortik ham beryapti, yana futbolka berdi. Yana futbolka berdi. Yana Esingizga g'ayba bo'lib ketdim. Endi bu qaranglar. Man necha qilib olaman man? To'xtanglar, ani bola bilan o'ynaganda 69 edi-yu. Shuni qilib olaman ham. 69. Ketdi. 69 da man chiqib bo'lman. Давай, tushiramiz buni ham. U berdi sarig'ini. Sarig'ini berdi bola. Endi hammasini olishimiz kerak. Patinga tushdimi? O'qini bergan shekilli man farqi yo'q. O'qini beribdi, ko'kini berish bo'yicha patinga tushibdi. Tushinglar. Patinga tushibdi menga. Patinga tushib zayba qildi. Ko'kini ko'ki bilan qo'ydi.